Bir pasport evaziga to'rtta balo haydashingiz mumkin. Premier premium sostavdagi Elvorite 195 60 15 razmerdagi 4 protektorli balonimizni установка etib berdik. Brendidan 195 60 15 razmerda shunday archigirli yumshoq sifatli muammosini o'tkazib berganmiz. Protektorlarni ko'rishingiz mumkin. Dunyolikda 06 Connect kursidan diskani ko'rib berdik. Diskamizda 15 razmerda Reels diskasini ko'rib berdik. Balonimiz Perlo bilan haydashdi 195 60 15 razmerda 4 kiloli bolt balon ko'rib berdik. Navbatdagi mashinamiz Hyundai Creta mashina bo'ladi. Bu mashinamizda Charmqul brend tegishli 215 60 16 razmerda 4 sezonli bosh balonni ko'rib berdik. Hurmatli подписчик lar, Namaz mashinamizda Kirov brendida tegishli 12 razmerda 175 70 12 razmerda 4 protektorli balonimizni balansirovkasi qo'yib berdik. Da keyingi Cobalt mashinamiz ham tayyor bo'ldi. Bu Cobalt mashinamizda Kirov brendida tegishli 205 65 15 razmerda 4 sezonli yumshoq balonni qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Bu mashinamizdan bonuslarni qo'yib berdik. Keyingi mashinamiz Malibu 2 mashina bo'ladi. Bu mashinamizda Formula Plus brendidan tegishli 235 55 17 razmerda 4 sezonli bosh balon qo'yib berdik. Shularni baho berib qo'yasizlar. Tracker mashinamizda Delmax brendida tegishli 225 60 17 razmerdagi archalishli balonimizni установка etib berdik. 4 fasl, полный qish, yoz, bahor hamma fasllar yurib beradi. Keyingi mashinamiz Gentra mashina bo'ladi. Bu mashinamizda Airway Rich brendidan tegishli 195 65 15 razmerda 4 sezonli bosh balonimizni ko'rib berdik. Navbatdagi mashinamiz Tracker 2 mashina bo'ladi. Bu mashinamiz o'zida 16 lik birinchi pozitsiya diskasi turadi. Ko'rishingiz mumkin. Bizda bilan 17 lik premier diskasi bilan Dovrat brendidan tegishli 235 55 17 razmerda Ercha dishli 4 sezonli balon ko'rib berdik. Protektorlarni baho berib qo'yasizlar. Michelin protektor bo'ladi. Hurmatli подписчик lar, keyingi mashinamiz Gentra mashina bo'ladi. Bu mashinamizda Grand Truck brendidan tegishli 195 60 15 razmerda ercha dishli 4 sezonli bosh balonni qo'yib berdik. Bu mashinamiz Damas mashina bo'ladi. Bu mashinamizda 13 razmerda komplekt diska balon taqib berganmiz. Balonimizga kelsak, Kervo brendidan 175 73 protektorlarni ko'rishingiz mumkin. Bu balonimizda 70-80 ming kilometrgacha garantiyasi bilan uстановка etib berdik. Gentra mashinamizda 195 65 15 razmerdagi archa dishli Delmax balonimizni установка etib berdik. Protektorlarni ko'rishingiz mumkin. И 4 fasl полностью javob beradi. Bilasizlar, archa dishli balonlarimiz talmazli funksiyada zo'r ishlab beradi. Eldimiz qish, yomg'ir, viloyatlarda zo'r tutib beradi tormozni. Spark mashinamiz ham tayyor bo'ldi. Bu mashinamizda 14 lik diska turadi. Ko'rishingiz mumkin. Bizlar bilan Mazini balonlari bilan 15 lik Cobalt avtomat diskasini ko'rib berdik. Ko'rishlardan xabar qo'yasizlar. Navbatdagi mashinamiz Cobalt mashina bo'ladi. Bu mashinamizda Comfort brendida tegishli 205 65 15 razmerda 4 sezonli bosh balonni ko'rib berdik. Navbatdagi Gentra mashinamizda Aero Rich brendina tegishli 195 60 15 razmerdagi 4 protektorli balonimizni установка etib berdik. Katta balonda, o'zini родной balonda keladilar. Yumshoq etib berdik mashinani. Mana shu yumshoq atish xizmatlari kerak bo'lsa, bilasizlar, balon markaz Delmaxdan kutib qolamiz. Xalqimizga shu balon markaziga bora kelishni maslahat etaman. Men o'zim taksida aylangandan keyin balonlarning eng hammasini ko'ryapman. Ishora kelibman. 16 mingni yurt oqlabdi lekin. Retrakta ham bor. Endi Minervani sara sinov tariqasida yana 114 ni yurtdi mashin. Har oyda 10 mingni yuradi, 5-6 oyga bor 60-70 ni yuradi yana. Просто istoriyaga qo'yganda yana ham ko'p berasiz. Odam ishonmasa, yana ben nomerim bering, ben bilan so'zlashtirlar. O'zim tushuntiraman. Подписчик lar, navbatdagi mashinamiz Leap Motors 16 bo'ladi. Og'amiz to'g'ri salondan chiqib bizga yana keldi. Ko'rishingiz mumkin, bu mashinamizda Winroom brendidan tegishli 275 45 21 razmerda 4 sezonli bosh balon qo'yib berdik. Protektorlarni baho berib qo'yasizlar. Mana shunday original sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, balon markaz Delman. Hurmatli подписчик lar, navbatdagi mashinamiz Onix mashina bo'ladi. Bu mashinamizda Minerva brendidan tegishli 205 60 16 razmerda archa dishli 4 sezonli balon qo'yib berdik. Turishlarni baho berib qo'yasizlar. Mana shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, balon markaz Delmar.